Deport bo'lgan migrantlarni videoroligi tarqadi. Мужики по мигрантам. Спасибо вам, пацаны. Вот честное слово, спасибо. Мигрантов отправляют на родину, а узбеки, кыргызы, таджики. Русну өлтүргөн шахс өзбек болуп чыкмады. Это снос, снос. Поднимай. Тойда кызлар келин талашып жанжал көтөрдү. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kemina Hamroqulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugungi video rolikimizda biz sizlar bilan qaynoq va qiziqarli sizga kerakli bo'lgan xabarlarni olib chiqdik. Har doimgidek va shu orada Telegramimizda har bitta videoda 500 tadan obunachi yig'ilyapti. 6,5 mingta obunachi yig'ildi. Lekin sizni men haligacha kutyapman. Aziz obunachilar, 10 mingta obunachi qilamiz degan umiddaman. Opisaniya va kommentariyada ssilkalarni qoldiraman. Ashaddiy tomoshabinlarimiz va rasmiy xabarlardan xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, birinchilardan bo'lib obuna bo'lib qo'ying, chunki u yerda obuna bo'lish tekin. Siz xabarlarga tayyormisiz? Men tayyorman. Qani unda biz ozgina intro qo'yib bersak. Avvalambor kechagi chiqargan video rolikimga ozgina aniqlik kirgizib o'tmoqchiman. Bizni hozirgi kunda yolg'onchiga chiqarishingizdan oldin biz qaysi manbalardan olganimizni xabarni bersak. Sankt-Peterburgning o'zini publiki bor, Telegram publiki. Ushbu publikda shunday bir matnda, mana rasmini ham ko'rsatyapman sizlarga, xabar joylatilgan edi. Ushbu xabarda u taksist migrant bo'lgan O'zbekiston fuqarosi va bir rus yigitni urib o'ldirib qo'yganligi haqida xabar tarqalgan edi. Nafaqat u va unga o'xshagan million obunachisi bor publiklar ham shu xabarni tarqatdi. Faqatgina rus publiklari. Lekin aziz obunachilar, qissadan qissa shu bo'ldiki, bir kun o'tib u shaxslar ushlanadi, qochib ketishmagan ham, u fuqarolarni shaxsiga aniqlik kiritish oqibatida ular oddiy bir Siktivkar oblastidan kelgan kelgindilar bo'lgan va o'sha Sankt-Peterburgda aroqxonani yonida ozmi ko'pi to'polon chiqib ketgan. To'polon chiqib ketganidan so'ng o'sha o'spirim ikki yigit bir rus kishini boshiga shu xoda bilan urib soladi. Oqibatda u inson reanimatsiyaga tushib halok bo'lishi ham aytilgan. Biz sizlarga ushbu maqolani to'lig'ini Telegram sahifamizga ham qoldirib qo'yganmiz, lekin shu sizlarga fakeovoy xabar tarqatmaslik uchun bu narsani rasmiy xabari chiqqan uchun ham alohida videorolik qildim. Lekin bu tanganing ikkinchi tarafi bor. Nima sababdan hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasini ko'plab millionlik publiklari faqat migrantlarni aybdor qilmoqchi. Har birta bo'lgan muammoda rus bilan boshqa millat urushib ketsa yoki rus bilan rus urushib ketsa ham zudlik bilan o'sha publiklar migrantni nomini nomlab qo'yadi va haqoratli so'zlar bilan internet tarmog'iga keng tarqatishadi. Ya'ni u yerda hozirgi kunda migrant va Rossiya fuqarolari o'rtasida kelishmovchilik chiqarmoqchimi va millatparastlik avjiga olishi mumkinmi? Aziz obunachilar, siz ham o'zingizni fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz qo'limizdan kelganicha bunday hodisalarga yo'l qo'ymaslikka, agarda biror bir xabarlar chiqib qolsa, biz ikkala tarafni ham o'rganishga harakat qilamiz va o'sha birinchi video rolikimizda qilib qo'ygan xatoni ikkinchi video rolikda qo'limizdan kelganicha ularni xatosini ham to'g'irlab ketishda qaror qildik. Aziz obunachilar, Uzbom TV'de to'liq video rolik tasmalarini ko'rib olishingiz mumkin. Telegramimiz opisaniyada. Ikkinchi xabarimiz, aziz obunachilar, oldingi video roliklarda aytib o'tgan edim, deportatsiya judayam bir keskin olmoqda. Bir sutkan ichida Qirg'iziston fuqarosidan 150 ta odam deport bo'lganini aytgan edim. Jami bo'lib migrantlar 700 ta fuqaro Moskvani o'zidan deportatsiya bo'lganini o'sha Moskva saytida, MVD saytida ham yozib qo'yilgan edi. Aziz obunachilar, ushbu video roligi tarqaldi va hozirgi kunda yana bir video rolikni ko'rib hayron qoldim. O'sha Kotelnikada bo'lgan reyd yuzasidan bitta fuqaro o'sha militsiyalarga qarab "Molodets, bizni joylarimizni migrantlardan tozalanglar" deganday gaplar qildi. Keling, o'sha video rolikini qo'yib bersam va shu orada aeroportdagi holatni ham sizlarga qo'yib beraman. Parni, spasibo vam za poryadok zdes. Mujiki, po migrantom. Spasibo vam, patsany. Vot chest slov, spasibo. Вот, молодцы. ОМОН приехал в Котельники разбираться с мигрантами. Во, уже проверяет, смотрю. Во, молодцы. Все хорошо делают.
проверяют документы в особо одаренных. Даже пойду сниму. Редкое явление здесь. Ассаламу алейкум, мои братья и сестры, обязательно поставьте лайк. Как вы видите, под конвой мигрантов отправляют на родину узбеки, кыргызы, таджики. Почему? Потому что не соблюдались законы Российской Федерации, административные правонарушения, у кого-то нет патента, у кого-то прописки. Так что делайте свои временно документы, находитесь легально и не нарушайте законы Российской Федерации, и все у вас будет хорошо. Aziz obunachilar, bunday videoroliklar menga obunachilarimdan ham kelib qoladi va ular qo'lidan kelganicha o'zi bilgan ma'lumotlarni sizlarga yetkazish uchun men orqali xabar chiqarishadi. Aziz obunachilar, siz ham agarda qo'lingizda jiddiy xabarlar bo'lsa yoki kerakli xabarlar bo'lsa Uzbom TV admin Telegram sahifamda yozib, bemalol murojaat bilan chiqishingiz mumkin. Aziz obunachilar, biz qo'limizdan kelganicha bu xabarlarni butun dunyoga tarqatish harakat qilamiz. Shu orada aziz obunachilar, Tojikistonda ham o'zbeklar juda ko'p va u yerda bir to'y qo'limga kelib qoldi. Bu to'y faqatgina menga emas, TikTok sahifada, Instagram, Telegram gruppalarda, YouTube'larda ham tarqadi. Lekin ko'p insonlar bu O'zbekistonda sodir bo'lgan deya aytishgan, lekin o'sha ofitsial istoshinglarga qaraganda Tojikistonda yuz bergan bu to'yda oldinlari to'yda o'g'il bolalar urushardi, jo'ralar kelin taraf bilan urushardi, shunday bir to'polon bo'lardi. Biz yoshligimizda bilardik, kattalar har doim ayniqsa vodiyda urushsiz to'y bo'lmas edi. Ichib olishardi va to'y juda ham bir avjiga olib to'polon bo'lardi. Hozirgi kunda to'ylarda qizlar urushmoqda. Hay akalar va ukalar, biz povodni berib qo'ydik-ku. To'ylar endi bizniki emas, faqat qizlarniki bo'lyapti. Kelinglar, sizlarga o'sha video rolikni qo'yib, ozgina kayfiyatimizni ko'taramiz. Adını kigram olayım, baha baha kıyasız. Hasan çelik can olmadan, gidin ki yollar oynasın. Adını kigram olayım. Ushbu hodisadan so'ng aziz obunachilar, menda savol tug'ildi. Bizda to'ylarda ham hozir o'g'il bolalar urushyaptimi? Albatta, urushmasin, to'polon bo'lmasin, no urushlari bilan to'ylar esda qoladigan. O'zbekning to'yi o'ziga yarasha qishloqda bo'lsa ham, shahardagidan qolishmaydi va bu yerda qizlar sahnani talashgan, ya'ni kelinni ikki guruhlik qizlar bir-biri bilan urushib, katta bir to'polon qilgan. Aziz obunachilar, bular haqida rasmiy bir bayonnoma Tojikistondan kelgani yo'q. Agarda bo'lib qolsa, albatta biz Uzbom TV ofitsial Telegram kanalimizda qoldiramiz. Aziz obunachilar, ozgina kayfiyatingizni ko'tardim va xabarlar bilan internet tarmog'iga chiqdim. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ldi, aytib o'taman. Obunasiz ko'rayotganlar obuna bo'lgandan juda ham ko'p. Shuning uchun Uzbom TV kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Uzbom TV kanalim sizlarni 24 soat xizmatingizda. Videorolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.